Montajlarim ko'p, lekin ukamni darsini qilishimiz kerak hozir mana. Darsini qilib kitoblarni oching. Qomatjog'im. Ha? Bitta savol. Nima mana 2? Hadi. Netta 3, netta 2. 2 ga 3 necha? 5. 5 oldi. Ji. Oldigani yo'q oyijon. Ikkalasini qo'shsa 5 bo'ladi. Yo'g'i. Bu qaysi fandan o'zi bir? Ruskiyda aytay. Ruskiymi nima? Ruskiy язык. Siz faqat matematikani o'rganyapsiz ekan-da, faqat. Fizikni ham o'rganing. Bo'pti, mayli, yoz. Упражнение. Qani matematikani endi ochingchi, uni men tushunaman. Bo'pti, qilishib yuboraman. Matematikani oching, matematika daftaringni. Och. To'xta, boshidan ko'ramiz, boshidan. Xo'p, zadaniyalar qilingan. Mana 5 olibsan, yaxshi. Xo'sh. Qani qolganiga baho? 5,5. Ha, mana 5,5. 5,5 qo'ydi, uyga vazifani 5,5 qo'ydi, mana biz yozyapmiz. Bu nima baho qo'ymadi? Oxirigacha yozmadingmi? Oxirgacha yozganman. Prosta 2 qo'yasizda oxir yozganman. Nima deganini tushundinglarmi? Oxirigacha yozmagan, prosta 2 qo'ymasin deb olib bormagan, tekshirtirmagan. Sen qachon odam bo'lasanmi ketishdi? Ha, topshirsang bak ko'rib 2 qo'yadi. Oxirigacha yozib qo'yish kerak-da buni. O'chirardi-da. Yozayotganimda doskani o'chirardi. Doskani o'chirardim ustoz. Ha. Ustozim naqamay endi iltimos, yozishga ulgursin, mana bola o'qisin, yaxshi bola bo'lgin. Endi akam bor ekan yurish. Endi yuravering, sizga yarashaveradi, lekin chicha-picha o'qib qo'yish ham kerak. Tushundingmi? Shunaqa yaxshi o'qiyapti, xotiramda.